Aziz kuzatuvchilar, bir paytlar Rustamjon domla degan domlani bir masalasini eshitgan edim. Domlani ko'pchilik taniydi. Yumshoq, muloyim gaplar bilan odamlarni ko'pchilik hidoyatiga sabab bo'lgan odam. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Masalasida bir narsani ko'targan edi. Masjid insonlarni o'zlarini o'nglash to'g'risidagi masalalar. Shu masalada ketgan gap. Masjidlarni ko'rgansizlar, juda ham katta masjidlar bor. Hamma joyda har xil, bizda misol uchun 5000 ta, 8000 ta, 1000 ta, ba'zi bir joylarda 100 minglagan, 500 minglagan insonlar sig'adigan jome masjidlar bor. Shu masjidlarda erkaklar juma namoziga kirganni yaxshi biladi. Takbir iqomat aytiladi. Takbir aytilganda insonlar turib saflanishni boshlaydi. Saflanishni boshlash qachon boshlanadi? Qod qomat solah deyishni boshlaganda safga turishni boshlaymiz. Taxminan 3-4 soniya ichida insonlar bir chiziqqa yig'ilib oladi. Bu degani salkam yarim million insonni 3-4 soniya ichida bir chiziqqa yig'ilishi. Ko'pchiligimiz buni harbiy xizmatda bo'lganlar juda yaxshi biladi. Tarqal yig'il degan komandalar bomba tushganda kamroq talafot yetish uchun shunga o'rgatadi askarlarni. Bilasizlar, 50 ta 100 ta insonni bir safga chizilishi yoki bir nechta safga chizilish uchun juda ko'p vaqt ketadi. Bir-birini turtgan, har xil. Xullas oson emas. Qisqa muddatda insonlarni bir safga yig'ish. Masjidlarda bo'lsa, bu narsa 2-3 soniya ichida salkam yarim million odam, 500 mingga yaqin inson 3 soniya ichida bitta safga chiziladi. Buni sababi nima desa, insonlar hamma buni o'z ichida topish kerak bu narsani. Bu yerda masjid ichida hech e'tibor bergan bo'lsangiz, hech kim sen oldiroq tur, sen orqaroq tur deb yonidagi odamlarni to'g'rilamaydi. Bitta masala u yerda hamma o'zini to'g'rilaydi. Ya'ni yonida turgan odamga o'zini to'g'rilaydi. Aytmoqchi bo'lganim, domla juda ham chiroyli tushuntirgan. O'zimizni agar o'zimiz o'nglasak, biz shu bir yo'lga tushishimizga, bir chiziqqa chizilishimizga 3 soniyani o'zi yetar ekan. Albatta Alloh taolo Qur'oni Karimda ham aytadi-ku, qachon bir qavm o'zlarini o'zgartirmaganlaricha men ularning ahvolini o'zgartirib qo'ymayman deb. Shuning uchun har birovlarni pulini sanashdi, kimlarnidir qilayotgan ishlarini oq qildi, ko'k qildi deyishdan oldin o'zimizni o'nglasak, jamiyat o'nglanadi. Chunki bu jamiyatda siz bilan men yashaymiz. Siz bilan mening farzandlarim yashaydi. Bu gunohni qilayotganlarni hisob-kitobini Alloh o'zi qiladi. Biz o'zimizni o'nglasak, unaqa ko'p vaqt ketmaydi. Birovlarning aybini qidirgandan ko'ra. To'g'rimi fikrim?